Do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan yana men Iqbol Salimboyev. Bugun sizlar bilan kanalimizda yangi video qilyapmiz. Bugun olmos yo'liga chiqib ketishni bilamiz. Popliklar ko'p biladi. Ya'ni Namangan viloyatidagilar ham biladi. Olmos qishlog'i borligini, ya'ni shaharcha, olmos shaharchasi bor. O'sha joyga pop tumanidan chiqib ketaverish joyda, hop, o'ng qo'lga burilganingizda hozir video davomida batafsil gapirib o'tamiz. Agar kimdirlar video davomida tushunmay qolib, bu joyni qayerdaligini topolmasangiz, bu yerni shu ish yurituvchilarimiz telefon nomerlarini qoldiramiz, sizga manzilni tushuntirishadi. Bu yer qanday joy? Bu yerni biz nega ko'rsatyapmiz? Shu haqida bilmoqchimisiz, do'stlar, video davomida kuzatib boring. Bu yer dam olish joyi. Shu yaqinlaringiz bilan kelib, ko'rib, dam olib, nima desa bo'ladi? Tabiat qo'ynida baliq tutib yoki shu ovqatlarni tayyorlab, maza qilib dam olib ketasiz, do'stlar. Shuning uchun sizdan shu narsa talab qilinadiki, hozir video davomida ko'rsatamiz. Keyin bu yerni sharoitlari, narxlari haqida ham gapirib o'tamiz, do'stlar. Qani bo'lsam ketdik. Ketdik. Do'stlar, mana ko'ryapsiz, salqin joydan kirib kelamiz, yo'lakdan. Eng muhimi tabiiy joy. Hozir biz o'sha o'ng qo'lga burilganimizdan keyin taxminan 50-60 metr ichkariga qarab yurib kelamiz va albatta mana bunday joyga duch kelamiz. Bu joydan kirganimizdan keyin hozir bu yerda hech kim yo'q. Do'stlar, mana shu joydan kirib kelamiz va albatta hozir buni qolgan sharoitlarini ko'rsatamiz. Do'stlar, mana ko'rib turibmiz hozir ko'lni umumiy ko'rinishi. Mana bu tarafda ham bor, mana bu tarafda ham bor. Mana havaskorlar o'zi kelib tutishni ham boshlashgan. Uni bu yerda yana bor odamlar, do'stlar, kelganingizdan so'ng betga mana hozir nima desa bo'ladi? So'rilar tayyorlab qo'yilgan. Shashlik qilib yeyish uchun ko'ralar ham bor. Ovqat qilib yeyish uchun qozonlar ham bor, hamma sharoitda shu yerda qilingan. Faqat kelib, betga kelgandan keyin qanday bo'ladi? Birinchi jarayon, masalan, siz kirib kelganingizdan keyin o'zingiz bilan qalmoq olib olasiz. Agar baliq tutib yemoqchi bo'lib, do'stlaringiz bilan dam olmoqchi bo'lsangiz, qalmoq olib olgan bo'lishingiz kerak bo'ladi, do'stlar. Yoki o'sha o'zingiz masalliqlarni tayyorlab kelib, go'sht qovurmi, shunga o'xshash narsalar tayyorlab yesangiz ham bo'ladi. Chunki uning uchun ham baliq qilib yeyish uchun ham sharoit bor. Demak, bu yerda setka ham hamma narsani topsa bo'ladi. Shu keldingiz deylik, agar baliq tutib, mana shu ko'ldan baliq tutib oladigan bo'lsangiz, 1 kg baliqqa 25 ming so'mdan pul to'lanadi va albatta shu so'rida o'tirib dam olganingiz uchun, albatta bu bugungi chisloga, so'rida o'tirib dam olganingiz uchun, agar baliq qovurib yedirgan bo'lsangiz, har bir kishi boshiga 5 ming so'mdan to'g'ri kelyapti hozirgi kundagi narxi. Agar mobodo yo go'sht bo'sh olib kelib, shu o'zingiz bilan go'sht qovurib yemoqchi bo'lsangiz, go'sht qovurib yeganlarni masalan narxi 7000 so'mdan to'g'ri keladi har bir kishi boshiga. Keyin yana bitta narsaki, bu 7000 5000 ning ichida o'tini, o'sha qozon xizmati va shunga o'xshash etak dalib hamma xizmatlari ichida bo'ladi, do'stlar. Baliqni kilogrammini o'sha 25000 so'mdan o'sha tutasiz, tortishadi. 25000 so'mdan har bir kilogrammga to'lib, do'stlaringiz bilan kelib, maza qilib dam olib, tabiat qo'ynida dam olganga nima yetsin, do'stlar. Shuning uchun hammaga tavsiya qilamiz va albatta mutaxassislar nomerini qoldirib boramiz. Mana video davomida ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda mana so'rilardan tayyorlab qo'yildi. Mana so'rilardan ko'rsatdingiz, operator. Mana so'rilar, mana bir rakursdan ko'rsangiz, mana hozirgi kunda shu so'rilarni qilib qo'yishgan. Hozir pandemiyaligi uchun odam bu yerda kam. Shuning uchun ertadan keyin o'ylaymizki, odamlar bu yerda juda ko'payib ketadi. Albatta kelinglar, do'stlar. Kelib ko'ringlar, dam olinglar, maza qilinglar. Do'stlar, videomiz sizga yoqayotgan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Albatta kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham maslahat beramiz. Likeni dislike bilan aralashtirmagan holda, do'stlar, hammalaringizga omad tilaymiz. Bizning kanalni kuzatishda davom etinglar.